Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Internetda oson pul ishlash yo'llarini ko'rsatib boraman. Xo'p do'stlar, bu videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, chunki bu videomizda programmalar orqali o'yin o'ynab pul ishlash yo'llarini ko'rsatib boraman. To'xtanglar do'stlar, agar bunaqa programmalarni ishlaganman, to'lamaydi desalaring, men 100% to'laydigan programmani ko'rsatib boraman. Ya'ni yechgan pulimizni avtomatik, ya'ni o'zimiz xohlaganini xohlasak, paynat qilib olishimiz mumkin. Ya'ni nima demoqchiman? Paynetlaring tugadimi? Shu o'yindan kirib bir soat o'ynab 10.000 yo 5.000 paynet qo'shlaring mumkin, do'stlar. Do'stlar, bu programma ko'rsatgan programmalarim o'yinni o'ynab va 100% to'lovda. Xo'p do'stlar, yana bitta gap, bu videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, oxirgacha ko'ringlar. Agar yo'qsa like bosinglar, kanalimiz yangi bo'lsalar, obuna bo'lib qolishni unutmanglar. Yana bitta gap, do'stlar, kommentariyada har xil gap gapirmanglar. Agar videom yoqmasa ko'rmanglar, mayli. Agar yoqmasa, yoqmadim. Misol uchun Muhammadiyev Yuriy video chiqardi deb keldim. Shunchaki o'tkazib yuboringlar. Agar yoqmasa, agar yoqsa like bosinglar va ko'ringlar bu videoni. Juda ham bomba. Men o'zim ham ishlaganman va pul yechganman. Men har bir 6 kunda bu programmadan har bir 6 kunda bir marta pul yechishga ruxsat bor. Ya'ni xohlasang har 6 kunda bir xil tislada emas. Misol uchun men bugun pul yechdimmi, 6 kundan keyin yo bir haftadan keyin pul yechishim mumkin. Xo'p do'stlar, bu programmalar bilganlaringdek, bunaqa programma sarmoyasiz programmalar reklama ko'rsatib pul ishlaydi bular. Bizga qanchadir pul miqdorida o'sha ishlagan puldan qanchadir miqdorida bizga pul beradi. Mana aka, shunchaki o'yin o'ynab ham pul yetishimiz, pul ishlashimiz mumkin. Men yetgan pullarimni hozir ko'rsataman, qancha pul yetganman. Eh, bular yutqazdik. Restart qilish uchun oldin reklama ko'rishimiz kerak. Reklama ko'rsam vaqtimiz cho'zilib qoladi, do'stlar. Bu yerdan pul yetishdi. Qanday pul ishlashdi, qanday pul yetib olishni ko'rsatmoqchi edim. Menda hali 1 kunda 9 kun vaqt bor. Yosamiz. Ochamiz. Hozir menda 12 satoshi pulim bor. 12 satoshi Bitcoin pulim bor. Ya'ni 11138 monetam bor. Shu o'sha moneta, ya'ni o'zini o'yin ichki valyutasi 12 satoshi bo'lar ekan, Bitcoin satoshi bo'lar ekan. Bu yerda qanday pul yechamiz deb savol bersalaring, Coinbase programmasidan, ya'ni programmasi deb aytaman, kashologiga pul yechib olishimiz mumkin, do'stlar. Yana bitta gapni eslatsamiz, uchun Muhammadiyev Yuriy 4177@gmail.com gmail.com saytiga gmail bilan, agar mana shu o'yinni ochsam, agar Coinbase kashologda Muhammadiyev Yuriy gmail.com, ya'ni boshqacha gmail bilan Coinbase kashologda ochsam, men pul yechmoqchi bo'lsam, bu Coinbase kashologga tushib kelmaydi. Pullaringni yo'qotib qo'yishlaring mumkin. Do'stlar. Coinbase kashologiga, agar Coinbase kashologi bilan, agar mana ikkalasini agar gmaili bir xil bo'lmasa bundan pul yechib ololmaysizlar. Hammasi bir xil akkauntni ochilishi kerak. Misol uchun Muhammadiyev Yuriy 4177@gmail.com o'yinda, kashologda ham Muhammadiyev Yuriy 4177@gmail.com gmail.com gmaillar bilan, email bilan ochinglar. Muhim, mana men oxirgi marta 12 bitcoin last cash out 12 bitcoin pul yetkazgan ekanman. 23 noyabr 2021 yilda men shuncha pul yetkazganman. Endi Coinbase kashologiga kiramiz. Men o'sha pulni paynet qilganman, do'stlar. Paynet, o'zim telefonimga paynet qilganman. Hozir paynet qilishdan o'rgataman. Mana bu 12 satoshi 72 so'm bo'lar ekan. Ya'ni o'sha 72 so'm bo'lar ekan. Ya'ni o'sha satoshlarimiz, bitcoinlarimiz 12 so'm bo'lar, 72 so'm, 73 so'm bo'lar ekan pasti. Xo'p, mana qaranglar. 23 noyabr 2021 yil soat 1:11 da pul yechilgan. Bu bomba, do'stlar.
Bunda saytlardan foydalanıp qolinglar. Bu mana katalogda paynet qilish, mana pay degan O'zbekiston nomerlarga ham paynet qilar ekan. Pay degan yozuvni bosamiz. O'zim nomerim mana aka. Hozir menda pul yo'q, Bitcoinlarim yo'q. 6 kundan keyin pul yetib ham ko'rsataman. Yana bir kundan keyin ertaga xudo xohlasa shuni shu haqida video qilaman. Kommentariyada yozib qoldiringlar. Agar pul yetishsa qiynalsalar, men maslahat berishlarim, maslahat berishim mumkin. Yana bitta gap. 6 kun har 6 kunda pul yetsalar, misol 2-3 kun ishlab 2-3 kun ishlab, misol 100 ming pul ishlasam 50 ming, 200 ming, 300 ming pul ishlab o'sha pullaring chiqarib ko'p ko'p pul qilib chiqarib olishlaringni maslahat berardim. Bu programmadan pul yechish o'z aslida 2 kun 48 soatda pul yechadi deydi. Lekin uzog'i yarim soatda pul yechganman. 4-5 marta pul yechgan bizda ham. Mana o'z men sizlarga ko'rsataman necha marta pul yechganimni. O'sha programmadan mana o'n ikki bitcoin u eng kam yechganim mana 7 bitcoin yechganman, 54 bitcoin yechganman, 16 bitcoin, 12, 8 mana 21 bitcoinni paynet qilganman o'zimga minus bo'lib turibdi mana. Minus bo'lib turibdi. Bir bitcoinni ham yechganman. Paynet qilganman menimcha bularda 41 bitcoin, keyin 13 bitcoin, bitcoin satoshi larda men yechib olganman o'sha saytdan. O'sha saytdan yechib olganman. Xo'p do'stlar, mana 12 72 72 so'mni 72 73 so'mni agar har 2 minutda ishlasalaring ham mana 72 so'mni har 2 minutda ishlasalaring bir kunda 1440 minut bor. Buni 2 minutga bo'lsak 720. Buni ko'paytirsak 72 so'mdan 51840 so'm. Bir kunda 51 ming. Agar xohlasalaring, agar harakat qilsalaring 75 minggacha pul topishlaring mumkin. Yo 72 minggacha pul topishlaring mumkin. Do'stlar, bu bomba. Bunda paynet qilishdan ham o'rgatdim. Paynet qilasizlar, paynet qilib, agar xohlasalaring o'sha saytdan pul yechib, o'sha programmadan pul yechib paynet qilib ham ko'rsataman. Agar xohlasa kommentariyaga yozib qoldiringlar. Videoim shundan iborat. Agar yoqsa like bosinglar, agar yoqmasa ko'rmanglar. Umuman ko'rmanglar, mayli. Kommentariyada har xil gapni gapirmanglar, men asabim chidamaydi unaqa narsalarga. Xohlasang umuman ko'rmanglar. Agar yoqsa ko'ringlar mayli. Yoqmasa kommentariyaga yozib yotmanglar. Misol uchun Muhammadiy Firuz video chiqardi deb SMS kelsa yo oldilaring, rekomendatsiyada chiqib qolsa shunchaki o'tkazib yuboraveringlar do'stlar. Shart emas. Sizlar bilan Firuz Muhammadiyev bo'ldi. Videolarimni tomosha qilib boringlar. Agar obuna bo'lmagan bo'lsalar, obuna tugmachasini bosib qo'yinglar.